Assalomu alaykum, hurmatli pakapak. Bilaman, kechikdim. Ko'pchilik videolarni ko'rib bo'ldi, lekin adashmasam o'zbek tilida hali beri yo'q. Chiqqan bo'lsa ham endi uzr, biz endi boy emasmiz. Shu imkoni boricha harakat qildik va siz kutgan 12-iPhone bizga MacBro tomonidan bir kunga berildi. Va biz buni hozir sizlarga ko'rsatamiz. Bugungi videomiz Dizay, tashqi ko'rinishi va mana bu 11-iPhone bilan ko'rinishdagi farqlari haqida bo'ladi. Keyingi videolarimizda uning ichki ko'rinishlari, narxlari, imkoniyatlari, kameralari va hokazolar haqida bo'ladi. Demak, birinchi navbatda unpacking. Ketdik. Uzoq kutilgan onlar iPhone 12 unboxing va birinchi bo'lib ko'zimizga tashlanadigan narsa bu qutisining mayinligi. Taqqoslash uchun mana iPhone 11 Pro ning qutisi uni 2 barobar keladi. Chunki buning ichida biz o'rganib qolgan quloqchinlar va zaryad vositasi, ya'ni adapter yo'q. Demak, ochamiz. Korobkasi oq, Pro versiyasida qora. Endilikda masalan bitta samolyotga 1000 ta iPhone siqqan bo'lsa, aytaylik, endi 2000 ta iPhone sig'adi, chunki 2 barobar mayin bo'lgan. Hayajonli onlar. Ochamiz. Mana ko'k rangdagi iPhone 12 va nihoyat bizning studiyamizga yetib keldi. Xo'p, telefonni olib qo'ysak, mana ichida kabeli bor. Type-C ga Lightning demak va mana bunday nakleykalari hali ham bor. Albatta SIM kartani ochish uchun temir vositasi va bo'ldi. Qutida boshqa hech narsasi yo'q. Demak, mana ustida endi plyonka emas, ustida qog'oz. Bu ham tabiatni asrash uchun. Va mana buni ham ochsak, mana o'zlari ko'k, atroflari alyumin. Endi barmoq izlari mana qoldi. Demak, mana iPhone 12 ko'k rangda. Bu rang menimcha eng mashhur ranglardan biri bo'ladi, chunki yangi iPhone ning yangi rangi va hamma yangiligini ko'rsatish uchun shu rangdan olishi mumkin. Shaxsan menga uncha yoqmadi. Qora rangi yoki qizil, hattoki bundan yaxshiroq bo'ladi. Dizayn jihatdan mana birinchi o'zgarishlardan biri hajm. Mana agar Pro versiya bilan solishtirsak, 12-ning o'lchami sal kattaroq, lekin 11 undan ham kattaroq, mana qora rangda. Va keling shularni ikkalasini solishtiramiz. 11 bilan solishtirganda hajm orasidagi farq ko'rinyapti, lekin bularning ekrani bir xil, 6.1 dyuym va mana bu ramkalari ham, ya'ni hoshiyalari ham endi salgina mayinroq. Ekran tep-tekis. 11 da salgina bukilgan joylari bo'lardi. Mana bunaqa 2.5D deyiladimi? Bunda tep-tekis. Agar bunaqa tursa, ekran to'liq yopishadi stolning ustiga va to'g'risi menga mana shu ekranning tekisligi ham, mana bu yon tomonlarning ham tekisligi juda ham yoqdi. Chiroyli. Menimcha iPhonechilarga juda ham yoqadi. Ko'rib turganingizdek, mana bu cholka yoki qosh hech qayerga ketmadi. Undan Apple voz kechmoqchi emas. Uning ichida hali ham Face ID bor va qalinlik jihatdan sal mayinlashdi. Umuman olganda o'lchamlari mana bu yerda chiqadi ikkalasida. Va agar sizda 11-iPhone bo'lsa, 12-iPhone'ni qo'lda tutganingizda nima deydi? Birinchi soniyadayoq farqini sezasiz. Chunki bu qirrali, mana qirralari qo'lga uriladi. Bunisi esa sal qo'lda nima deydi? Yumshoqroqmi? Qulayroq menimcha. Lekin chiroy jihatdan albatta 12-chiroyliroq
bu chiqqan zahotiyoq menga yoqqandi. Klassik iPhone, ya'ni iPhone 5 yoki 5S ni eslatadi. Hattoki 4 ni ham eslatishi mumkin. Kimgadir o'sha iPhone'lar juda yoqqan. Xo'sh, tashqi ko'rinishidagi elementlardan bunda ham mana alyumin, atrofi, orqasi shisha, ceramic shield degan bir yangi atama kiritishdi Apple'dagilar, ya'ni bu qirilishlarga yoki sinishlarga 4 barobar chidamliroq deyishdi. Endi buni biz tekshirib o'tirmaymiz. Agar siz xohlasangiz crash testlarini ko'rishingiz mumkin. Qolgan elementlari o'sha. Mana antennalari bor albatta tepada. Bu 5G ni qo'llab-quvvatlaydi. Afsuski bu O'zbekistonda kerak emas bizga. Lekin shunga qaramasdan mana qolgan elementlari shu. Faqat sim kartasi 11 da bu tomonda edi, 12 da bu tomonga ko'chdi. Mana. Bu endi katta farq emas. Qolgan tugmalari bir xil. Mana bu ovozni o'chirib qo'yish tugmasi ham, mana tugmalar ham hammasi o'sha. Fastdagi razyomalarga e'tibor beradigan bo'lsak, sal farqi bor, lekin shunga qaramasdan yana o'sha Lightning Type-C emas. Nega Type-C ni buncha maqtaysiz deyshadi izohlarda? Chunki hamma joyda Type-C hozir, hamma Android device'larida, mana hattoki iPad'larda ham Type-C. Endi MacBook'larni gapirmasa ham bo'ladi. Shunga bunga ham Type-C o'rnatishsa yaxshi bo'lardi, chunki Type-C uchun yetarli joyi bor. Lekin shunga qaramasdan hali ham Lightning o'rnatgan. Va endi hozir bizga ko'rinmayapti, lekin orqasida magniti bor. Bunda bu magnit yo'q edi. Shu magnit orqali MagSafe ulanishi mumkin va uni tezda zaryadlab, qanaqadir aksessuarlarni ham ulash mumkin bo'ladi. Orqasidagi kameralarga keladigan bo'lsak, ikkalasidagi mana kameralarning hajmi bir xil. Demak, kattalashmagan, lekin modullari sal yangilangan va endi bu sal yaxshiroq rasm va videoga olishi kerak. Keyingi videomizda biz bularni taqqoslaymiz va xohlasangiz mana bu Note 20 bilan ham taqqoslaymiz. Izohlarda qoldiring, qaysi gadjetlar bilan buni taqqoslashimiz kerak. Shunga harakat qilamiz. Menimcha mana bu ikkalasini taqqoslashtirsak qiziqarli bir battle bo'ladi. Qolgan jihatlardan albatta bu kuchliroq. Endi biz hozir uning tashqi ko'rinishi haqida gapiryapmiz bu videoda. Keyingi videoda uning batafsil ichki ko'rsatkichlari, o'zini tutishi, o'yinlar, benchmark va hokazosini gapiramiz. Birinchi taassurotlarim juda ham ijobiy. Ko'pchilikka voy, hech narsa o'zgarmabdi-ku deb ko'ringan bo'lsa-da, lekin mana shu dizaynning o'zgargani katta gap iPhone uchun. Chunki ilgari dizaynni ham o'zgartirmasdi, mana dizayn o'zgargan. Xullas, mening xulosalarim juda ham ijobiy. Dizayn jihatdan menga yoqdi. Albatta mana bu shisha bo'lganligi uchun juda ham kir bo'lib ketdi. Buni doim artib turish kerak yoki chihol taqasiz. Chihol taqilganda endi buning chiroyi uncha bilinmaydi. Chiholsiz ishlatib yurilsa sal yaxshi albatta, lekin o'zim ham kimni aldayapman, mana chihol taqib yuraman. Va qani bu to'g'ri keladimi? To'g'ri kelmas ekan. Qani buni bu chihol to'g'ri keladimi? Bu 11 chiholi. Mana bu kattalik qilyapti. Agar sizda 11 bo'lsa, 12 olish kerakmi? Menimcha yo'q. 11 hali ham yaxshi. Dizayn jihatdan ham olganda hali beri eskirmaydigan smartfon. Lekin agar sizda masalan 8 bo'lsa yoki aytaylik 10-iPhone bo'lsa, balki uni sotib mana buni olgan ma'quldir. Hali men tashqi ko'rinish haqida gapiryapman. Ichki ko'rsatkichlari undan ham yaxshi. Buni hali biz sinab, o'yinlar va hokazolarni tekshirib olamiz. MacBro do'koniga biz katta rahmat aytamiz. Bu qimmatbaho iPhone'ni bizga vaqtincha bo'lsa ham ishonib topshirganlari uchun ancha so'radim. Va aniq narxlarni ham MacBroda bilib olishingiz mumkin bo'ladi, chunki narx O'zbekistonda bilasiz, o'z hayoti bilan yashaydi, bir oshib, bir tushishi mumkin. Albatta Amerikada bu $700 mini versiyasi, $800 shu 12 ni o'zi. Bizda musaffo osmon soliqlari bilan birga sal oshib ketadi. Shunga agar hozir olmoqchi bo'lsangiz yoki erta olmoqchi bo'lsangiz, keyingi hafta olmoqchi bo'lsangiz, mana shu MacBrodagi ssilkalarga kirib narxlarni aniqlab olishingiz mumkin.
Hozircha shu, keyingi videoda albatta buni boshqa smartfonlar bilan ham solishtiramiz, kameralarni ham sinaymiz. Menga juda ham kameralari qiziq va o'z xulosalarimizni yakunigacha aytamiz. E'tiboringiz va ajratgan vaqtingiz uchun katta rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr, pakapak. Bo'ldi, bosing bo'ldi.